Hamiga assalomu alaykum do'stlar. Biz Data o'quv markazidamiz. Bugun Data o'quv markazi hududidagi o'quvchilarga bir ikkita savol berib, ular bilan suhbat qilishga harakat qilamiz. Qani ketdik. Assalomu alaykum. Assalomu. Nimani umringizda hech bo'lmaganda bir marta sinab ko'rgan bo'lar edingiz? Parashutdan sakrash. Parashutdan sakrash. Xo'p, niyatingizga yeting. Bunga harakat qilyapsizmi? Albatta. Rejalashtirganmisiz? Ha. Qachonga borasiz endi parashutdan sakrash? Shu yil. Shu yil. Xo'p, zo'r. Bizga rasm jo'nating, xo'pmi? Albatta. Xo'p, rahmat, omad. Uy. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. O'zingizni tanishtirib yuboring. Ismim Shahzod. Shahzodbek. Siz bir kunda necha marta nafas olasiz? Bilmadim lekin. Xo'p, mayli, buni ko'pchilik bilmaydi. Biz bir daqiqaning ichida 14 marta nafas olar ekanmiz, ya'ni nafas olib chiqarishimiz. Bir soatning ichida esa 840 marta, a bir kunning ichida esa 20160 marta nafas olib chiqarar ekanmiz. Zo'r. Xo'p, sizga ham aynan mana shu savol. Umringizda bir marta nimani sinab ko'rgan bo'lardingiz? Parashutdan sakrashni. Siz ham parashutdan sakrashni. Nega buncha odam parashutdan sakrashni yaxshi ko'radi? Hamma ekstremal sportni yaxshi ko'radi shekilli. Assalomu alaykum. İş bilan bandlar ham ingliz tilini o'qishyapti, ham kod yozishyapti shekilli. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ismingizni aytib bering. Ma'murjon. Ma'murbek. Xo'p, bitta savol. Bu narsa sizniki va buni atrofdagilar sizdan ko'proq ishlatishadi, lekin siz o'zingiz kamroq ishlatasiz. Bu nima? Yordam bermaymiz. Ismim ekan. Ismingiz. Salom bolalar, yaxshimisizlar? Salom. Asilbek, Umurbek. To'g'rimi? Xo'p, hozir nima bilan shug'ullanyapsizlar, bolalar? Hozir JavaScript'dan misol ishlatyapmiz. Hozir men sizni kayfiyatingizni ko'tarish uchun qisqagina savol berib ketaman. Xo'pmi? Nimani umringizda hech bo'lmaganda bir marta sinab ko'rgan bo'lardingiz? Parashutdan sakrashni. Men mototsikldan, tog'likdan, tepakdan tushdim. Hamma ekstrem o'yinlarni yaxshi ko'rar ekan. Mayli, ishingizga omad. Assalomu alaykum. Va alaykum. Ismingizni aytib bering. Murodbek. Murodbek, nimani umringizda hech bo'lmasa bir marta sinab ko'rishni xohlaysiz? Parashutdan sakrashni. Parashutdan sakrashni. Zafarbek, umringizda nimani hech bo'lmasa bir marta sinab ko'rgan bo'lardingiz? Tog' tepasidan sakrashni. Raqam bilan. Tush, chimani, tush dedim senga. Tush. Video montaj. Mana bu videoni ham aynan Azamat montaj qiladi. Azamat, qaraymiz. Azamat, savol. Data o'quv markazi grafik dizayneri Surojbek Allabergenovga savol berish harakat qilamiz. Assalomu alaykum, Dilraba, qalaysiz? Yaxshi, rahmat. Yaxshi. Xo'p, umringizda nimani hech bo'lmasa bir marta sinab ko'rgan bo'lar edingiz? Parashutdan sakrashni. Sakrashni. Uy! Mana do'stlar, bugun Data o'quv markazi o'quvchilar bilan kichik savol-javob qilib, ularning kayfiyatini ko'tarishga ham harakat qildik. Ko'pchilik parashutdan sakramoqchi, ekstremni yaxshi ko'rar ekan, ularga omad tilaymiz. A siz esa bizni kuzatishda davom eting. Uy! Omada. Uy! Uy!